Assalomu alaykum, Abdulla Ayib qarindoshimiz, bizni ziyorat qilib kelibsiz, Alloh razı olsun. Bu yerga ziyorat qilishga maqsadingiz nima? Bu yerga kelishlik maqsad Amerika CNN televiziya stansiyasining muxbirlari bizning qarindoshlarimizni ziyorat qilgani kelgan bu yerga. Biz shu muxbirlarni elib, sizlar ochgan bu rasm ko'rgazmasini suratga olduvga keldik. Bu yerda nihoyat yaxshi bir ko'rgazma bo'pti. Bizning qarindoshlarimiz nihoyat yaxshi bir ko'rgazma uyushtiribdi. Ya'ni natsistlarning 1938-yil qilgan kamplari bilan Xitoyning 2018-yil qilgan kamplarini solishtiribdi. Bu muxbirning diqqatini obdan tortdi. Birinchi ko'rinish mushahada qilindi. Biz turk matbuotlarining shu CNN kelganda kelib, shu uyg'urlarning qilayotgan faoliyatidan rasmga olib, suratga olib turk xalqiga bildirishini Uyghur qarindoshlarimizdan ham mushning o'xshash ko'rgazmalarni yolg'iz Zeytinburnda emas, Safoköyda, Salimpashada, Oqsaroyda, hamma yerda etishini, dunyoning diqqatini tortishini, dunyoga bizning haqsizlik quchayotgan bir xalq ekanligimizni, zulm ko'rayotgan bir xalq ekanligimizni, bir mazlum ekanligimizni jakolashni orzu qilaman. Rahmat. Alloh razı olsin qarindoshim.